Assalomu alaykum, qadrdon do'stlar, kanalimiz obunachilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Do'stlar, ko'rib turganlaringizda hozirgi videomiz avtosalondan bo'ladi. Kreditga mashina so'raganlar bor edimi? Bir boshdan hammasidan, Lexus 3'dan Top Trail Blazer mashinasigacha kreditga beramiz. Bir boshdan obzorni boshladik. Do'stlar, avtosalonimizning manzilini birinchi bo'lib tushuntiradigan bo'lsam, ko'pchilik yaxshi biladigan Melodiyaning yo'li barcha haftani yakshanba kuni mashinasini shu yo'ldan olib o'tib, mashina bozorga olib boradi. Bu yog'i Konetika chorrahasi, bu tomon kelaverish, pasportni stol chorraha, yo'lning yoqasida joylashgan avtosalon. Xo'p, akajon, birinchi hukumat mashinamizdan boshlasak, bu mashinamizning yili nechi? 20. Yili 2020, yurgani? 20 mingta. Biron joyga xastasi bormi? Hamma joyi toza, tekshirib ko'rib oladilar. Xo'p akajon, bunga qancha so'raymiz? 33 ming. Ko'k so'ralish narxi, kelishtirib beramiz. Avtokreditga ham bo'ladi. Bo'ladi. Naqd bo'lsa yaxshigina arzon bo'ladi. Gap yo'q akajon. Mana shu mashina do'stlar, ko'pchilik orzusidagi nasib qilsin hammaga. Keyingisi o'zimizni gentralardan. Buni yil necha akajon? Bu 1mi, 2mi? Birinchi pozitsiya 18. 2018. Yurgani? 25 ming yurgani o'zini. 25 mingta o'zini yurgani. Halol. Xo'p akajon, umumiy metan qo'yganmiz. Yo'q, faqat benzinda. Balonlari almashganmi, o'zinikimi? O'zini balonlarida turibdi do'stlar, protektorlari joyida anchagina xizmat qiladi. Kraskasi? Toza. Qancha so'rayapmiz? Buni 10800 so'raymiz. 10800 so'ralish narxi kelishiladi, kreditga bo'ladi. Boshlang'ich to'lov akajon, kreditga necha foiz to'lanadi? 100% to'lasa, oylik ish haqi kerak, 47% to'lasa. Oylik ish haqisiz kelishsa bo'ladi. Buni bularni kreditlar akajon, biladiganim 3 yillik edi, 36 oylik edi, yiliga 23% dan gadavoy bo'ladi. Hozir shuni 5 yillik bo'libdi. Sizlarda ham bordan shu. 5 yilgacha kreditga olsalaringiz bo'ladi. O'zlari o'sha kalkulyatsiya qilib, hisob-kitobini sizlarga kompyuterdan chiqarib beradilar. Boshida qancha to'laysizlar, qolgani oy-moy necha puldan to'lanadi. Xo'p aka, keyingi mashinalarimizni ko'rsatadigan bo'lsak, Lada mashinamiz ham bor ekan, menimcha X-Ray. Lada X-Ray 2019. Buni ham avtokredit qilib beradimi aka, bu naqdgami? Yo, naqd. Bu naqdmi? 2019 Lada X-Ray avtomashinasi, qora rangda. Balonlari, buni razmeri necha aka? 17 quyma diskalar qo'yilgan, chiroylisidan mashina udarcha turibdi. Bunga qancha so'raymiz aka? 12 ming deymiz. 12 ming so'ralish narxi kammi bor? Kam bo'ladi. Buni biron joyga kraskasi? Hamma joyi toza, tekshirib ko'rib oladilar. Bu faqat naqdga? Naqdga. Xo'p, keyingisi yana bitta Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Bunga aka metan qo'yilganmi, yo'qmi? Yo'q. Bunda ham metan yo'q, benzinda o'zini diskalarida turibdi. Bu qancha so'raymiz bunga aka? 14200 so'ralish narxi kammi bor? 20 mingta yurgan, yili ham 2020, o'ziga mos. Xo'p, buni ham o'sha ikkilamchi bozor, xohlasalaringiz, xohlasalaringiz naqdga bo'lsa kelishtirib beradilar. Keyin akajon, kimlardir masalan o'zida Sparkda yuribdi yoki o'zi Nexia 3 da yuribdi, Gentra olmoqchi yo, Malibu olmoqchi yo, Gentra da yuribdi, Malibu'ga almashtirmoqchi. O'zini mashinasini ketirsa, sizlar hisoblab olib, o'rniga yangi mashina qilib berasizlar, dokument qilib. Ya'ni o'sha trade-in degan narsa bor, mashinalaringizni almashtirib olishlaringiz ham mumkin. Agar o'zlaringiz mashinalaringizni bozorga chiqarib o'tirmayman, primoy almashtiraman desalaringiz, kelasizlar, murojaat qilasizlar ekrandagi raqamlarga, ishlab bo'lgan vaqtlarda kelib bemalol mashinalaringizni o'sha narxlatib, bularga topshirib, qolganiga pul qo'shib yoki avtokredit qilib, boshqa mashinaga ega bo'lishingiz ham mumkin. Bu Nexia 3imiz nechinchi yil aka? Nexia 3 2020. 2020 yil Nexia 3. Buni probegi qancha bo'lgan aka? 4-chi pozitsiya metan qo'yilgan. 4-chi pokolenni metanlarimiz bor. Italyanskiy 11 ming probeg. Xo'p. 10500 deymiz, bir kelishtirib beramiz. Italyanskiy o'sha metandan qo'yilgan 10 ming probeg dedingizmi? 11 ming probeg, 10500 narxi so'ralyapti, kelishtirib beramiz. Avtomat korobkada diskalar o'ziniki turibdi. Xo'p, keyingi Gentramiz, bu ham 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Menimcha bu 20 bo'lsa kerak. Ha, 20 bu. Bu 20 yili. Xo'p. Elegant plusda bu. Elegant plus o'shani bu oldi oynalar istadi qishda. Eriydi, sizlarga abagrev avtomat korobka o'sha sizlar biladigan barcha qulayliklar bo'ldi. Laba? Diskalarlar almashtirilgan, yangi diska bo'lmoqchi bo'lgan. Yangi diskalar bir razmer kattasidan qo'yilgan bunga. 16, o'zi 15 da keladi. Bunga 16 qo'yilgan. Shinalari ham almashgan. Bunga qancha so'raymiz aka? 14.5 ming so'ralishi kammi bu? Avtokreditga kelishsalaringiz bo'ladi. O'sha aytilganda agar siz oylik ish haqi bo'lsa, agar 30% ni to'lab qolganini 3 yil yoki 5 yilga olasizlar,
yoki bo'lmasa 47% ni to'laysizlar, oylik ish haqqi kerak emas, uni ham 3 yilga 5 yilga taqlasa bo'ladi. Keyingi mashinamiz ham ko'pchilik nozusidagi mashina Malibu Turbo do'stlar. Ko'rib turibsizlar, вообще turishiga gap yo'q. Bunaka diskasi necha qo'yilgan? 19 almashganami? 19 diskalar qo'yilgan, tepamiz lyuk avtomat korobka, o'z bilan nimalarcha mexanikasi yo'q, hamma avtomat korobkada. Orqalar tonirovka, tonirovka qachongacha ruxsati bor? 1 yil. Oldinga ham 20% to'tilganmi deyman? Ha, o'sha. Oldinga ham 20% to'tilgan, orqada beton, 1 yil hali garantiyasi bor deyaptilar. Aka, bu kraskasi tozami? Toza. Yili nechimi buni? 20. Yili 2020, 19 ming ta yurgan deyaptilar. Xo'p, aka, bunga qancha deyapmiz? Bunga 24 ming bo'lish. 24 ming bo'lishi naqdga ham avtokreditga ham. Avtokredit ham bo'ladi, shu narxga naqdga bo'lsa ham bo'ladi. Barterga ham agar boshqa mashina olib kelsalar, kelishi bilsak, barter ham qilib beraveramiz. Qora rangda chotki mashina. Endi esa 5 ta, 6 tami? 6 ta Malibu bir mashinasini do'stlar ko'rsatamiz bir boshdan. Birinchisi oq rangda, 3-chi pozitsiyasi Malibu 1 ni avtomat korobka. 2013 ekan buni yili, buni ham orqasi tonirovkasi bormi? Tonirovkaga mana ko'rsatib turilibdi, ruxsatnomasi bor 2021 ning oxirigacha. Hali yana 3 oylar, 4 oylar mazza qilib minadi oladigan odam. Xo'p, aka, bunga qancha turyapmiz? 15.5 ming. Bu naqdga avtokredit bo'lmaydi. Yili kredit bo'lmaydi, naqd. Yili ozgina eskiroq bo'lgani uchun naqdga kelishsa bo'ladi yoki o'sha o'zlaringiz boshqa mashinalaringizni ketirib barterga olib ketishlaringiz mumkin. Aka, sizlarda rassrochkaga ham bormi kreditdan tashqari? 6 oy, 1 yillik? Yo'q. Faqat naqd yoki barter? Barter naqd, avtokreditga kelishsak bo'ladi. Bu mashinamiz metallika rangda, bu ham Malibu 1. Buni yili necha aka? Yili aka 2013 ga. 2013. Bunda makajon nimasi, tonirovkaga ruxsatnomasi bor. Orqaga 100%lik, oldinga 20%ligidan tortilgan ekan. 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Aka, metan propan bor nima bo'lmi? Metan o'rnatilgan ekan. Bunga qancha turyapmiz aka? 15 ming so'rayapmiz. Bunisini akajon yili to'g'ri keladimi kreditga? Bu ham eski. 13 mi bu ham? Bu ham 13 yili. 13-chi yil ishlab chiqarilgan ekan bu ham. Salonlarga gap yo'q. Chiqollarni zo'rdan taqib qo'yganlar, poliklar tashab qo'yilgan. Avtosalonni yirik kelib turibdi desa ham bo'ladi. Buni yurgani qancha aka? 60 ming ta probek. Yomon emas. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Bunisini yili necha aka? 14. Yili 14, avtokredit qilsa bo'ladi. Xo'p, rangi akajon oq jemchukli rangda ekan, blesk berib turibdi, gap yo'q. Buni yurgani qancha? Buni 40 ming ta. 40 ming ta ekan yurgani. Buni qancha so'rayapmiz? Buni 15.5. 15.5 ming so'ralish narxi, kelishiladi avtokreditga bo'ladi. Bu ham avtomat korobkada. Yo'q, mexanika, ikkinchi pozitsiya. Bu mexanika ikkinchi pozitsiyasi ekan, tepasida lyuk bor, metan propan, benzin. Faqat benzinda yurgan. Keyingisi baklajanovi makajon. Baklajon. Baklajon rangda. Buni yili nechchi? Buni yili 2013. 2013. Avtomat mexanika? Avtomat. Avtomat korobkada. Metani bor. Qancha so'rayapmiz? 14.5 so'ralish narxi. Kami bor, yana kelishiladigan joyi bor. Bu ham 2013 avtokredit bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Bu ham 2013. Bu ham jemchuk rangda 2013. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya mexanika. 100 ming ta yurgan. Ha. 13.5 ming narx. 13.5 ming so'ralishi kam bo'l. Gap yo'q. Burisi? Burisi 2013. Bu qora mi bu? Yo'q, baklajon. Baklajon rangda ekan, 2013 yurgani. Yurgani bu ham 80 ming ta. 80 ming ta mexanika. Propani bor, 4-chi pozitsiya nima? Mexanika. Mexanika 4-chi pozitsiya, 4-chi pokoleniya o'sha propanidan bor ekan. Diska balonlar yaxshidan, tumankalari bor. Xo'p. Keyingisi Captiva avtomashinasi, buning yili necha aka? 2016 yil, 4mi bu? 3. 3ni 4 qilingan, 3 o'zimi? 3 4 qilingan. 3lik motor, yuzi tashqi ko'rinishi 3ni 4 qilingan, juda ham chiroyli ko'rinib turibdi. Xo'sh, avtosalonni, salonni ichkarisi bilan tanishadigan bo'lsak agar mashinamizni. Avtomat korobka, eko rejim bormi buni ham? Eko rejim bor. Sizlarga kojani pastki axlajdenlar ham bor, sizlarga abagreflar, hammasi a'lo darajada. Buni yurgani qancha akajon? 50 ming ta yurgan mashinamiz. Gap bo'lishi mumkin emas, hozir ko'ramiz. Mana do'stlar, bir
yani 54 mingta ko'rsatyapti. Konditsionerlar yo'q ekan, ishlab ketdi. Mashina kim havas qilgan bo'lsa agar bemalol telefon qilasizlar. Bunga qancha beramiz aka? 21 ming so'm olish narxi, qolgani yana kelishiladi. Avtokreditga o'salasiz bo'ladi yoki Bartevga mashinalaringizni ketirib, hisoblatib, mashinamizni minib ketishlaringiz mumkin. Bunga metan propan? Yo'q, benzin. Faqat benzinda. Motori 3 ekan. Bu Cobalt akajon. 2020 avtomat korobkada. Avtomat korobka yurgani? Yurgani 20 mingta. Yurgani 20 mingta metan propan? Yo, benzinda. Faqat benzinda yurgan. Qancha beramiz bunga? Buni 11200. 11200 so'ralishi ozgina kami bor. Avtokreditga kelishsalaringiz bo'ladi. Shu bilan tamoman mashinalarimiz. Hozircha avtosalonda bor mashinalar shular. Bemalol telefon qilib so'rab tursalaringiz bo'ladi. Qaysi? 202. Oldindagi Gentra'mi? U yurgani qancha? Yurganini 80 mingta deyapti. Mana shu Gentra avtomat korobkami? Yili? 2018 metan qo'yilgan avtomat korobkada. 1.5 mingga beramiz. 1.5 mingga beramiz. Kraskasi qanday uni? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Bundan tashqari har hafta mashinalar yangilanib turadi, aka. Qaysidir sotiladi, yana bular o'zlari oladilar, boshqa. Shu uchun bemalol videoni qachon ko'rayotgan bo'lsalaringiz ham murojaat qilaversalaringiz. Hozirda misol Cobalt mashinasi bitta. Keyinchalik mexanikalar ham bo'lishi mumkin yoki Nexia 3 mashinasi bitta. Keyinchalik yana o'sha ko'proq mashinalar bo'lishi mumkin. Sizlar xohlagan mashinalardan Spark bitta ham yo'q ekan, yaqinda bo'lishi mumkin. Spark ham kecha bu yerda bor Spark'ni sotganlar, yana Spark mashinasi agar sizga qiziq bo'lsa agar tushib qolishi mumkin. Shu uchun bemalol xohlagan paytlaringiz murojaat qilasizlar, faqat tonggi 8 dan kechqurun 8 gacha iltimos vaqtni inobatga olinglar, chunki bizlar obunachilarimiz dunyoni bemalol 24 soat telefon qilsalar bo'ladi. Ana sizlarga bu yo'g'i bonus ekan desizlar, 24 soat telefon qilaversalaringiz bo'ladi. Mana shunaqa gaplar. Videomiz sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa bittagina like bosib do'stlaringizga va tanishlaringizga ulashish esdan chiqmasin.